Kunigacha Termiz shahar davlat xizmatlari markazida 9-Surxondaryo okrug saylov komissiyasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi prezidenti sayloviga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish bo'yicha davra suhbati tashkil etildi. Unda 9-Surxondaryo okrug saylov komissiyasi raisi Salohiddin Sattorov, komissiya raisi o'rinbosari Chora Qurbanov hamda mazkur saylov okrugi a'zolari, ommaviy axborot vositalari xodimlari ishtirok etdi. Dastlab tadbir ishtirokchilariga saylov jarayonini o'tkazish bo'yicha zaruriy ma'lumotlar, tavsiyalar berildi. Demak, ilgari misol saylov kodeksimiz yo'q edi. 2019-yil 25-iyunda O'zbekiston Respublikasi saylov kodeksi qabul qilindi. Bu saylov kodeksiga asosan bu saylov kodeksi qabul qilishda xalqaro institutlarning tavsiyalari hammasi e'tiborga olindi. Bu saylovlarda misol uchun muddatdan oldin ovoz berish, turgan joyda ovoz berish, saylov chaqiruv qog'ozlari endi byulletenga aylantirilganligi umuman olganda fuqarolarimizning siyosiy huquqlarini amalga oshirish uchun barcha shart-sharoitlar yaratib berilmoqda. Demak, hozirgi kunda saylovchilarning yagona elektron ro'yxatga olish ishlarini saylov kodeksiga kiritilganligi bu degani bitta nomzod bitta ovoz berish huquqiga ega ekanligi ko'rsatildi. Bevosita xalqaro kuzatuvchilarning uzoq muddatli va qisqa muddatli har qanday kuzatuvchilarning ishtirok etishi bu esa jamoat nazoratini ta'minlashi bevosita bu yerda xalqaro kuzatuvchilar bilan birga mahalliy kuzatuvchilarning ishtirok etishi barchasi saylov kodeksida belgilandi. Yana bitta quvonarli holat shuki, ilgarigi saylovlarda uchastka saylov komissiyasini yoki okrug saylov komissiyasining a'zolariga shaxlari kompensatsiyalar to'lash belgilanmagan bo'lsa, bu o'sha saylov kodeksimizda belgilandi. Uchastka saylov komissiyasining a'zolariga belgilangan tartibda kompensatsiyalar to'lash, agar ularning ma'lum bir tajribaga ega bo'lgan fuqarolar, pensiyaga chiqqan fuqarolar saylov uchastkasi komissiyasining a'zosi bo'lib ishtirok etadigan bo'lsa, ularga ish haqlari to'lab berish bevosita belgilandi. Bu hammasi barchasi qonun doirasida mustahkamlandi. Qolaversa, saylovimiz 24-oktyabr kuni soat ertalab 8:00 da boshlanib, kechki soat 8:00 20:00 da yakunlanadi. Ilgarilar bilgan bo'lsangiz, soat 12:00 davom etgan. Qolaversa, dekabr oyida o'tkazilardi. Bu saylov kodeksiga konstitutsiyamizga kiritilgan o'zgarishlarga asosan hozir oktyabr oyining 3-10 kunligi 1-yakshanbasida o'tish belgilandi. Bu ham fuqarolarimizga umuman olganda xalqimizga juda katta imkoniyatlar. Qattiq qorong'i qishlarga qolib ketmaslik, kunni yorug' kunlarda o'tkazish, umuman olganda xalqaro standartlarga mos holda o'tishini ta'minlayapti. Yana bitta narsani aytish kerakki, bu martagi saylovlarda saylovchilarimizning huquq erkinliklari juda ham erkinlashtirildi. Faqatgina og'ir va o'ta og'ir jinoyatlarni sodir etgan, jazoni ijro etish muassasalarida jazoni o'tayotgan fuqarolar, mahbuslar saylovda qatnashmasin, lekin og'ir jinoyat sodir etgan yoki o'ta og'ir jinoyat sodir etib, sudning hukmi bilan sinov muddati belgilangan, uy qamog'i jazoni o'tashga belgilangan bo'lsa, ular ham saylovda bu yil ishtirok etadi. Bunday demoqchimanki, bunday imkoniyatlar hech qachon bo'lmagan. Ilgarigi saylovlarda muqaddam sudlanganlar, jinoiy javobgar tortilganlar yo boshqalar saylovlarda qatnashmagan. Bu yil fuqarolarimizning, saylovchilarimiz siyosiy huquqlarini to'liq ta'minlab beramiz. Turgan joyida ovoz berish, mana saylov boshlanishi 10 kun qolganda boshlanadi, muddatdan oldin ovoz berish 3 kun qolganda yakunlanadi. Bir hafta jarayonida agar saylov kuni yashash joyida bo'lmaydigan fuqarolar o'zlarining arizasiga asosan bevosita muddatdan oldin ovoz berishlarni tashkillashtirib, uchastka saylov komissiyasi saylovdan o'tishlari mumkin. Bunda hech qanday fuqarodan, saylovchidan uning bir hujjati yoki bo'lmasa ma'lumotnoma so'rash talab etilmaydi. Faqatgina saylovchining arizasi o'sha asos bo'ladi uni o'tkazishga. Ya'ni qolaversa, o'sha turgan joyida ovoz berish masalalari, o'zining sog'ligiga ko'ra, o'sha saylov kuniga kelolmaydigan odam iltimosiga ko'ra uning ovoz berishi ta'minlanadi. Bu hammasi o'sha belgilangan tartibda uchastka saylov komissiyalarimiz ko'chma qutilarini olib o'sha joylarga borishadi, saylovni amalga oshirishadi. Shuning uchun barcha imkoniyatlar hozirgi kunda yaratilgan. Shu bo'yicha mana keng targ'ibot-tashviqot ishlari hozirgi kunda olib borilyapti. Mana hukumatimiz tomonidan, o'sha saylov komissiyasi tomonidan bu yil yaxshi bir targ'ibot-tashviqot ishlari tashkil etildi. Trenerlarimiz bor maxsus. Mana shu trenerlar barcha uchastka saylov komissiyasi raislarini, kotib o'rinbosarlarini shu saylov oldi
tayyorgarligi bo'yicha amalga oshiriladigan ishlar bo'yicha o'qishlarni tashkil qilganmiz. Mana shulardan bittasi bugungi kunda mana davlat xizmatlarida ham bevosita an'anaviy usulda saylov qonunchiligini amalga oshirish bo'lgan saylov kodeksiga kiritilgan o'zgarishlar bo'yicha bir davra suhbat tashkil qilamiz. Hozir shuni o'tkazyapmiz. Hammamiz xabarimiz bor. Shu oxirgi 5 yilda qilingan ishlar oldingi 25 yilda ham qilinmagan edi. Shunga mana butun yoshlarni qiziqishi, xalqimizni qiziqishi saylovga juda ham oshib boryapti. Davlat xizmatlari markazlarining ham saylov uchastkalari sifatida belgilanishi bu saylovga o'zgacha tus beryapti. Chunki mana hammamiz xabarimiz bor, Davlat xizmatlari markazi prezidentimizni bevosita ishtirokida, bevosita g'oyalari bilan, bevosita fikrlari bilan amalga oshirilgan katta bir xizmat hisoblanadi. Bu oxirgi yillarda davlat organlariga xalqni xizmatimiz, davlat organlari xalqqa xizmat qilishiga mana ko'p e'tibor qaratildi. Bu esa mana shu xalqni saylovga bo'lgan, davlat organlariga bo'lgan ishonchini oshirib boryapti. Bu oxirgi mana yilda ko'rsatyaptiki, davlat organlariga nisbatan xalqni ham ishonchi oshib boryapti. Tezkorlik, oshkoralik, shaffoflik bu bizning eng asosiy shiorlarimizdan biri bo'lgani uchun hozirgi oxirgi yillarda davlat xizmatlari ko'rsatgan xizmatlarning soni ortib borishiga, xalqni ishonchini ortib borishiga, o'sha hamma shaffoflikni ta'minlanishiga olib kelyapti. Bu esa o'z vaqtida hukumatga, prezidentimizga o'sha davlat organlariga bo'lgan xalqni ishonchini kundan kunga ko'tarib oshirib bormoqda. Mana biz endi hozirgi saylov uchastkalarida davlat xizmatlari markazining ham uchastka sifatida belgilanishi mana bizni zimmamizga mas'uliyat yuklagan. Biz mana hozir o'zimiz shu saylov uchastkalarini tayyorlashda, saylov uchastkalarini fuqarolarni kutib olishda, saylov uchastkalarini bir boshqacha bir tusda belgilashda bizni o'zimizga juda ham katta mas'uliyat yuklangan. Biz shularni bajarib, mana saylovni juda ham yaxshi ko'tarinki ruhda o'tkazamiz deb o'ylayman. Bizga kelayotgan har kunda kelayotgan 200-300 fuqarolarni o'zi bizda saylov uchastkasini hozir tayyorgarlik jarayonini ko'rib ham qiziqish ortib bormoqda. Yoshlarni ayniqsa qiziqishi ortib boryapti. Mana ko'p davlatlarda bilamiz, saylov uchastkalariga odamlarni tashrif buyurishi juda ham kam. Juda katta tashviqot targ'ibot ishi o'tkazilgani bilan saylov jarayonida ishtirok etish kam. Bizda hali saylov boshlanmasdan turib saylov uchastkalariga bo'lgan xalqni qiziqishi, yoshlarni qiziqishi, o'sha jarayonga bo'lgan qiziqish katta ortib boryapti. Kelgusida davlat xizmatlariga bo'lgan ishonch ham ortib, xizmatlar turi ham, soni ham oshib boradi. Tezkorlik ham, shaffoflik ham undan yana katta yuqori darajaga chiqadi deb umid bildiraman. Ma'lumot o'rnida aytib o'tadigan bo'lsak, viloyatimizda 10 ta davlat xizmatlari markazida saylov uchastkalari tashkil etilmoqda. Shuningdek, tadbir ishtirokchilari Termiz Olimpiya zaxiralari kolleji binosida tashkil etilgan saylov uchastkasida bo'lib, u yerda saylovchilar uchun yaratilgan shart-sharoitlar bilan yaqindan tanishdi.